PS4 kuzatuvga yozdi. Mana, xudo xolasa, ровно soat 7 da o'yinimiz boshlanadi. Tayyorlanib turamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, mijozimizga PlayStation hadya qilamiz inshaalloh. Mana shu mana shu kattasini oldim mana. Так, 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 так. Mana. Ha. Xo'p, nomerimizni oldik. 97lik 707 44 14. Shohrux ukamizga chiqdi mana. От души. Xo'p. PlayStation'dan nima chiqarkan? PlayStation'dan balki 5 bo'lishi ham mumkin. Afsuski, PlayStation 3 chiqdi yana. Va от души yana, так. 2 million degan gap bu. Xo'p, 1 million so'm Makro. Xohlasalar pulini oladilar, xohlasalar Makrodan 1 million so'mlik narsalar xarid qilsalar bo'ladi. Так, qaraymiz. Nima chiqdi? Ho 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 ho. Вообще. Bonusiga 3 joystikidan 4 ta chiqdi lekin. Вообще. Щедрый bonuslar bo'ldi lekin bu safar от души. Bemalol kelib, olib ketsalar bo'ladi. Muhammad, kel, kel, mana shu bolaga telefon qilinglar, bu yerda telefoningni. 97lik 707 44 14. Shohrux. Ismi Shohrux ekan. Qani? Громкий qo'yilichi. Qo'ying громкий. Chaqirayotgan abonent boshqa yo'nalishga javob beryapti. Iltimos, aloqada qoling. Ko'taradilar. Navoiy telefon qilib qolsalar, olib ketadi bizdan. Buguncha bo'ling, xarid qiling. Keyin sovg'alarni bemalol olib ketaveringlar bizada. PS4 sizlar uchun har doim arzon. Kelamiz, do'stlar.